saroy qilib qurilgan uyimizni bugun sizlarga video obzor tariqasida ko'rsatib beramiz. Narxi ham juda ham arzon va ipotekaga ham berilar ekan. Shu uyimizni bugun sizlarga to'laqonli video obzor tariqasida ko'rsatib beramiz. Videomiz oxirida narxi va egallagan telefon raqamlarini ham aytib o'tamiz. Bu uyimizga kirganingizda chap tarafda oshxona, o'ng tarafda esa zal joylashgan. Uyimiz yaqinda qurib bitkazilgan, hali hech kim yashalmagan, qurilishida to'laqonli pishganlikdan qurilgan va juda ham did bilan remont qilingan. Bu esa birinchi etajda umumiy sanuzel. Bu uyimiz 5 xona, 2 etajli 174 joyda joylashgan. Bu uyimiz ikkinchi etajda o'ng tarafda ikkita yonma-yon bolalar yotoqxonasi joylashgan. Ko'rishingiz mumkin, uyimizda abo'ylarni juda ham chiroyli va sifatlilardan foydalangan, ranglar ham ko'zingizni og'ritmaydigan. Bu esa ikkinchi etajda joylashgan zal yoki yotoqxona sifatida ham foydalansangiz bo'ladi. Bu uyimizning barcha xonalariga juda ham chiroyli lyustralardan foydalanilgan. Bu esa uyimizga o'zgacha ko'rk va chiroy berganligini ko'rishingiz mumkin. Bu uyimiz barcha qulay sharoitlarga ega. Bu esa ikkinchi etajda joylashgan ota-onalar yotoqxonasi. Ko'rishingiz mumkin, ota-ona yotoqxonasi juda ham chiroyli qurilgan, o'zining alohida sanuzelga ega. Bu esa ikkinchi etajda joylashgan umumiy sanuzel hisoblanadi. Barcha jihozlar bilan to'laqonli jihozlangan. Sizlarni eng qiziqtirgani bu uyimizning narxi bo'lsa kerak. Bu uyimizning narxi $155,000 va uyni egalari bilan kelishgan holda ipotekaga ham sotib olish imkoniyati bor. Uyimiz egalari nomerlari va boshqa batafsil ma'lumotlarni videomiz izohlarida yozib qoldiraman. Uyimizning bu tarafida uyimizning tashqi tarafi sanuzel va uyimizning podval qismiga tushish joyi